Asma onamızga qilingan nasihatda davomini ham yetkizib qo'yamiz. Asma onamizni kuzatayotganda nasihatlarini qilgan onalari kelgan yana aytdilar: "Qizim, jufti halolingni bunnini, ko'zini, quloqini ehtiyot qil" dedilar. Sendan hunik badboy hit hidlab ozor topmasin. Doim yuvinib shirin bo'lib yur degandek qildilar. Qarang, atir sep pishirin bo'lib cho'milib yur demadilar-da, bunnini ehtiyot qil deb qo'ydilar, tamam. Tushundi shu gapni. Ko'zini ehtiyot qil. Ko'zi bilan doim seni go'zalligingni ko'rsin. Hozir ko'chadan kirsangiz, "Voy, dadas, keldingizmi? Ovqat qilyotgandim" deb ro'mollar qiyshiq, hamma yo'g'idan yo'di hidi kelib turadi. "Ha, o'tiribsanmi? Mayli, endi ovqatingni olib kel" deydi. Nima qiladi bo'lay? Ko'chaga yasanyapti hozir xotinlar, qizlar. Nima qilasiz ko'chaga yasanib? Har qanaqa ziynatni erga qilish kerak. Ziynatga eng haqli er. Nozijayga borsa yasanadigandek erga shunaqa yasanib tusan qilish kerak. Boshqasini o'ylamay qolsin, boshqasiga hayol ketmasin, shunaqa yashash kerak. Bizda teskaris. Er kishida ham shunaqa teskari ishlar bor bizda. Mana o'zim ham sizlarda, oringlarda hammamizga tegishli gap. Ko'chada yaxshi zo'r kayfiyat bilan kelib turib, uyda baqir-chaqir qilamiz. Aslida una bo'lmasdi, teskarisi bo'lish kerak. Uyda shirin, ojiza, zaifa kelinlarimiz, qizlarimiz bilan shirin gapirib, ko'chada ming kayfiyatimiz buzilsa ham, uyga o'sha kayfiyat bilan kirmasligimiz kerak. Ularda nima ayb? Ularda nima ayb? Biz tashqarida asabimiz buzilsa, kelishmovchilik qilib, birov bilan urushgan bo'lsak, oilada jufti halolimizda nima ayb? Ular ham nimaga bizni nimamizga, qayg'uyimizga, ko'chadagi ishgal ishlarga ular sherik bo'lib, ular ham mayus bo'lish kerak. Buna qilmaslik kerak. Payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom shunday bo'lganlar, siz bilan biz ummatini shunday bo'lishga targ'ib qilganlar. Ko'chada yuqor bilan turardilar. Lekin xonadonga kirsalar o'ta muloyimlik bilan, juft halollari bilan shunday hayot kechirganlar. Qarang, ko'zini, bunnini, keyin quloqini ehtiyot qilgin. Sendan ozor bo'ladigan so'zlar jufti haloling eshitmasin bolam deb nasihat qilgan ekanlar. Ilohim, bu kelinlarga, qizlarga aytilgan nasihat bo'lsa ham Allohdan so'raymiz. Kelin kiyovlar bir-birini quloqini, bir-birini bunnini, bir-birini ko'zini ehtiyot qilib, bir-biri bilan bir tan bir jon bo'lib, yoshi ulug'lar ko'p ta'bir qilib, duo qilib so'raydi. Hamma juft halol, kattami kichikmi, hamma juft halol. Ilohim, omonat dunyoda bir bor berilgan hayotda jufti haloli bilan uzikka ko'z qo'ygandek hayot kechirishni Alloh hamma jufti halollarga, er xotinlarga Alloh nasib qilsin.